Sizlarga gaz, svetdan 30-40 foizgacha tejab berishni imkonini beradi. Gaz va svetlaringizni 2 baravaracha ekonom qilishni imkoniyati bormi? Bu obunachilar, termo travertinlar narxlarini va sifatlarini tanishtirib o'tamiz. Dilshod aka, rostdan ham termopanelingiz gaz bilan svetni 2 baravaracha ekonom qiladimi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Haqiqatdan termopanelimiz orqasi penoplast, endi dosh bo'lganligi uchun uydagi issiqlikni ushlab turadi. Sizlarga gaz, svetdan 30-40 foizgacha tejab berishni imkonini beradi. Eng qizig'i narxi, usta xizmatlari, necha bitirasiz, shular ham qiziq. Buni narxi 1 metr kvadrati 120 ming so'm, materiali, usta haqqisi 80 ming so'm, joyga qarab плюс минус o'zgarishi mumkin. Bitishi, masalan, 100 kvadrat joy bo'lsa, 10 kun ichida, xudo xohlasa, bitirib beramiz. Ustalarimiz ham bor. Faqat Xorazm viloyatini usta xizmatlari bormi yoki butun O'zbekiston Respublikasi bo'ylabmi? Usta xizmatlarimiz Xorazm, Beruniy, To'rtko'l, Ellikqal'a shu taraflari, boshqa joylardan dillerlarimiz bor. Доставка qilib, xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Videoga bir laykni bosib, gaz svetini necha ekonom qilishni bilmaydigan yaqinlansa, bu videoni yorib qo'ying. Salomat bo'ling, sog' bo'ling.